Yaqin Sharqdagi so'nggi vaziyat. Hurmatli vatandoshlar, sizlarga sifatli va hamyonbob bo'lgan Namangan darvozalarini taklif etamiz. Sizga o'z didingizga xos va xohlagan dizaynga mos bir-biridan ko'rkam va chiroyli darvozalarni yasab beramiz. Bizda butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish xizmati mutlaqo tekin. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Finlandiyaning poytaxti Helsinki markazida to'plangan ko'p sonli musulmon bo'lmagan namoyishchilar Falastin bayroqlarini ko'tarib, G'azoni qo'llab-quvvatlagan va Isroil tomonidan sodir etilgan qirg'inlarni qoralab chiqishdi. Minglab isroilliklar Netanyahuning uyi oldida G'azodagi barcha isroillik mahbuslarni ozod qilishni talab qilib namoyish o'tkazdi. Hamas hatto asirlar almashinuvi bilan ham bosqinchilarni hayratda qoldirdi. Isroil o'z mahbuslari G'azo janubidagi tunneldan chiqishini kutgan edi. Chunki asirlarning aksariyati yaqin atrofdagi aholi punktlaridan olingandi. Isroil uchun sovg'a bo'ldi. Mahbuslar shimoldan ozod qilindi. U yerda Isroil armiyasiga ko'ra, u Hamasdan shimolni tozalagan edi. Shuning alamida kelishilgan sulhni buzmoqda. Chunki Isroil sulhdan keyin janubga hujum qilishni rejalashtirayotgan edi. Isroil armiyasi barcha garovga olinganlarni ozod qilmaguncha G'azoni tark etmaydi. Bir oz tanaffusdan so'ng Hamas bilan barcha muzokaralar o'q ostida o'tadi, deya ma'lum qildi Isroil mudofaa vaziri Yoav Galan. Al-Qassam brigadasining sulh bo'yicha muhim bayonoti. Al-Qassam brigadalari asirlarning ikkinchi guruhini ozod qilishni G'azo sektori shimoliga yordam yuk mashinalarining kirishi bilan bog'liq kelishuv shartlariga rioya qilmaguncha kechiktirishga va kelishilgan talablarga rioya qilmaslikka qaror qildi. Isroil 14 nafar mahbuslarini sektordan chiqarmaydi. Isroil havo hujumidan vayronaga aylangan uy devoridagi yozuv. Umar va Usama vayronalar ostida. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, taxminan 5000 ga yaqin g'azoliklarning jasadlari vayronalar ostida qolib ketmoqda. Tohir Al-Nono, Ismoil Xaniya matlahatchisi, Hamasning siyosiy byurosi idorasi rahbari. Isroil mahbuslarni ozod qilish bo'yicha kelishilgan mezonlarga amal qilmadi. Isroil kuchlari G'azoni bir qancha joylarida tinch aholiga qarata o't ochib, 2 tinch fuqaroni o'ldirib, kelishuvni buzdi. Milliarder Elon Musk antisemitizmda ayblangandan keyin Isroilga boradi, deb yozmoqda The Sun nashri. Ta'kidlanishicha, milliarder kelasi hafta Isroilga uchib ketishi kerak. Musk yahudiylarning oq tanlilarga nisbatan nafrat haqidagi posti ostidagi izohidan so'ng antisemitizmda ayblangan. Shundan so'ng IBM, Apple, Walt Disney, Discovery, Paramount, Sony Pictures va bir qator yirik kompaniyalar uning Twitter kompaniyasi bilan hamkorlik qilishdan bosh torta boshlagan. Ispaniya va Isroil orasi buzilmoqda. Ispaniya Isroildagi elchisini chaqirib oldi. Kecha tunda Isroil armiyasi Yamanga yirik raketa zarbalarini berishni boshladi. Falastinlik bolalarning orzulari. Biz uyimizni sog'indik, maktablarimizga, uylarimizga qaytishni xohlaymiz va Allohdan bularning hammasini to'xtatishni, urush tugashini so'raymiz, chunki biz faqat yashashni xohlaymiz, deb ta'kidlashdi ular. Falastin Qizil Yarim Oy jamiyatining ma'lum qilishicha, oziq-ovqat yuklangan 61 ta yuk kemasi G'azo sektorining shimoliy hududlariga yuborilgan. Bu 7 oktyabrdan beri urush boshlangandan beri eng katta sa'y harakatlardir. Misrliklar Coca-Cola'ni ommaviy ravishda boykot qilmoqda. Misr iste'molchilari orasida keskin o'zgarishlar kuzatilmoqda, deb yozmoqda arab nashrlari. Aksari odamlar Amerika Coca-Cola'sini rad etib, mahalliy ichimliklarni ko'proq iste'mol qilishga o'tishmoqda. Vaziyat shu darajaga yetganki, mamlakat oziq-ovqat sanoati 24 soat ishlatishiga qaramay, mahalliy ishlab chiqaruvchilar ichimliklarni yetkazib berishga ulgurmayapti. Isroil kemasi yana hujumga uchradi. Isroil milliarderga tegishli yuk tashuvchi kema Arab dengizida hujumga uchragan. Hujum Eronning shahid droni orqali amalga oshirilgan va kema yonib ketgan. Avvalroq Yaman husiylari Isroilga tegishli ekani aytilgan yana bir kemani egallab olgan edi. Allohga qasamki, bizni qabrga qo'yishsa ham o'lmaymiz. Bosqinchi Isroilning tonnalab bomba tashlab, uylarni vayron qilgan G'azo xalqining og'zidan chiqayotgan so'zlar.
ular irodalari sinmasligini ko'rsatmoqda. Isroil urushdan keyin Qassam brigadasidan qo'rqib, harbiy xizmatni o'tashdan bosh tortganlarni jazolashini e'lon qildi. Jazolar harbiy unvonni pasaytirish va qamoq jazosini o'z ichiga oladi. O't ochishni to'xtatish kelishuviga qaramay, Isroil harbiylari o'z vahshiyliklariga chek qo'yishmayapti. Isroil askari qizining tug'ilgan kuniga sovg'a sifatida G'azodagi binoni portlatib yubordi. G'azo osmonida Isroil samolyotlari shimolga qaytmanglar degan xabarlar tarqatdi. Isroil samolyotlari G'azo sektorining turli hududlariga varaqalar tashlab, hudud aholisini G'azo sektori shimolga qaytmaslikka chaqirdi. Misr rahbari: "Biz Isroil davlati bilan birga qurolsizlangan va xalqaro kuchlar nazorati ostida Falastin davlatini barpo etilishini qo'llab-quvvatlaymiz", deb ta'kidladi u. Isroil 17 yoshli mahbusni asirlar almashish shartnomasi bilan qo'yib yuborgan taqdirda hibsga olish bilan tahdid qilgan. "Ozodlikka chiqqaningda odamlar ichida bayram qilsang, seni yana qamoqqa olamiz", deb ta'kidlashgan ular. G'azolik ozod qilingan mahbus shunday deydi: "G'azodagi shahidlar koni va xalqimizning g'azo sektoridagi buyuk qurbonlari evaziga ozodlikni his qilish va ozod bo'lish juda qiyin men uchun. G'azodagi qarshilik jangchilari mahbuslarni ozod bo'lishida katta xizmat qildi va o'nlab shahidlar berishdi. Alloh ularni sobit qilsin", deydi u.